Вообще kirolmaydi endi. Ya, nima qilyapsan? Обед bo'ldi, mahallaga uzatgan qiz keladi hozir. Aka, уже kelgan-ku. Ulgurmadik-da, ona. Shu singlingni bekor shu mahallaga berdik-da, katta singlingga o'xshab uzoqroqqa bersa qutular edik-a. Onamsiz, onajonimsiz, jigarimsiz, akajon. Jannat akalar oyog'i ostida, akajon. Buningizga kamiga 100 dollar kerak, o. E, qizim, hali pensiya olganim yo'q, lekin pastroqni uqala. Ey, yuring. Onam, qo'lim og'rib ketdi, qo'l haqqi bering. Ma, oxirgi pulim shu. Voy, hey. Akajon, sadaqa qiling. Hozir sherigingizga berib yubordik-ku. Akajon, sizlarning uyingizga balo bor. Hozir chiqib ketdi o'sha. 100 dollar bersangiz, baloni chiqarib tashlayman. 100 dollar bersak, o'zi ketadi-ku. Ona, hozir qiz keladi. Nimaga unaqa deyapsan? Tun chiqyapti, kartochkasi kuydi. Voy, nima qilyapsan, ha? Go'sht yedi, ketsin nari yoqqa, hozir qizingiz uchib keladi. Aka, darvozamiz qulflanib qoldi, забор dan ichkariga tashlab bering mani. Mayli, ket. Rahmat, tog'a. Onam, sizga ovqat olib keluvdim. Kuygan kartochka olib keladi, pishgan go'sht yeb ketadi. Bitta qizni uzoqqa uzatib to'y qilgansizda, yo to'y bo'lsa keladi, yo kimdir tug'ilsa. Hey, katta singling kelyapti. Uchin deganda Kamilani ham chaqir, singlingni. Baqirsam eshitab, Kamila! Baqirmang, shergaman. Uzoqqa bersang kelmay kuydirar ekan, yaqinga bersang kelib kuydirar ekan.